Gaplashgan telefonim shu edi. Ha, shu uyda yotgan ekan edi, topib oldim uydan. Bekin olgan ekanmi deyman sizdan. 15 Qanaqa Pro chiroyli, Max. rangini qarang, qanaqa chiroyli buni. Ko'rganman, bunaqa telefon. Man Birinchi endi marta emas. Undan oldin ko'rmaganmidingiz? Yo'q, shu topib olganimda ko'rib oldim. 100 емкость, 118 ta sikl ekan. 256 tali ekan. Ishlatilmagan. Nechi pul deyapsiz buni? Buni 1000. 1000? Qatga qarayapsiz boydan beri. Nechi pul qilib berasiz, реально narx ayting. 1000ga olasizmi? Ya, 1000 dollar qimmat bu 15 Pro Max u. Xo'p, nechi pulga? Nechi? 900 dollarga 16 Pro Max olyapmiz. 750 ga olib qolaman, berasizmi? Yo'q. 800 qilib bering, mayli. Rozimisiz 800 ga? Mana o'sha 800 dollarga oldim sizdan. Rivojlanib. 1, 2, 3, 4, 5, Puldan 6. bering. Bu ham pulu. Bunaqa chiqibdi, почти olmayapti, yo'q. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mana 800 dollar. Rahmat. Telefon manga, pul sizga. Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, bizlarga aloqaga chiqinglar. Mana buni ham almashtirib bering. Qaysini? Qarang mana buni. Mana. Rahmat. Bo'ldi, rozi bo'ling. Ani telefonni sotmaysizmi 16ni? Yo'q. Ular sotilmaydi. Ikkita telefon sotasizmi bittada? Да. Bo'ldi. Rahmat, faqat rozi bo'ling. Xo'p. Kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, bizlarga aloqaga Mana buni chiqinglar. almashtirib bering, qarang.